Assalomu alaykum aziz opa singillar, bizni Tilla magazinga xush kelibsizlar do'konimizga. Sizlarga yangiliklar, yangi do'konimizga yangiliklar keldi. Chiroyli yosh kelinlarimizga, qizlarimizga, onajonlarimizga tug'ilgan kun bayramlarga chiroyli uzuklarimiz, brasletlar, komplektlarimiz, sepochkalarimiz keldi, yakka uzuklarimiz keldi. Ularni hozirgi kundagi narxlarini tanishtirib o'tamiz. Bu komplektimiz yosh katta onajonlarimizga, oyijonlarimizga mo'ljallangan komplektimiz. Razmeri buni 18 razmerda, grammi 5-12 kalsos ekan. 3 gram kalso 5-12 zirasi ekan. Buni hisoblasak, grammini komplektini hisoblaganimizda 12 gram zirasi ekan. Kalsosi 3 gram ekan. Gram 550 ming so'mdan 4 468 ming so'm bo'ladi komplektimiz shu kunlarda, shu yangiliklarimiz. Bu ham onajonlarimizga moslangan, mo'ljallangan komplektlar. Bular komplektning zirasini mana ko'rib turibsizlar, 576 gram zirasi ekan. 576 gram. Kalsosi 372 gram. Narxlarimiz 1 gram tillomiz 550 ming so'm. 5 million 214 ming so'm bo'lar ekan bu komplektimiz. Yosh katta ayollarga chiroyli yarashimli narsamiz. Yosh o'rta yoshli opa, ona, opa singillarimizga mana komplektlarimiz, mana har xil turdagi komplektlar yosh opa singillarimizga. Bularda grammi ham mana siz ko'rib turganingizdek, grammi zirasi 463 gram zirasi ekan. 255 gram kalsosi. Mana 463 gram. 255 gram. 550 ming so'mdan 3 million 849 ming so'm bo'lar ekan komplektimiz. Bejirim chiroyli ishlangan. Bunisi yosh qizlarimizga, kelinlarimizga, singillarimizga mo'ljallangan chiroyli narsa. Grammi zirasi 347 gram ekan. Kalsosini grammi 207, razmeri 18 razmerda ekan. Buni hisoblab beramiz. 347 zirasi ekan. 207 kalsosi ekan. 550 ming so'mdan 3 million 47 ming so'm bo'lar ekan komplektimiz. Ham chiroyli narsa, mana bejiram ishlangan. Mana bunisi ham yoshlarimizga, yosh opa singillarimizga mo'ljallangan. Bu ham chiroyli narsa. Mana ko'zlari fiyani. Sifatiga gap yo'q. Ham chiroyli narsalar. Bu komplektimiz 388 gram ekan. Kalsosi 277. 88 gram. 277 gram. 50 ming so'mdan 3 million 657 ming so'm bo'larkan komplektimiz. Mana bunisi ham yosh katta onaxonlarimizga mo'ljallangan chiroyli narsa. Ko'zlari botmaydi. Mayda ko'zlik mana onaxonlarimizga. Bu yosh opa singillarimizga mana chiroyli narsa bu ham. 20 gram zirasi ekan. 1.95 kalsosi. Mana ko'zlar fiyani chiroyli. Chiroyli narsalar. Bu komplektimiz ham mana yosh qizlarimizga, opa singillarimizga, kelinlarimizga mo'ljallangan. 3.74 gram zirasi ekan.
254 gram kalsiyosi 18 yarım razmerda. 3 milyon 600 milliga borib qoladi bu ham. Chiroyli narsa. Shahrixon tumanida yashovchi aholiga kredit bo'lib to'lash usuli bilan tillalarimiz berilmoqda. Kredit usulida o'qituvchi, pensioner, shifokorlarga pensionerlarimizga plastik kartochkasi biz magazinda qolish sharti bilan berilyapti. Bir yil muddatgacha beriladi. Bizga bitta pasport kifoya, kafil, oilaviy. Oylada. Bu yerda yakka uzilarimiz bor. Onaxonlarimizga, yosh kelinlarga, tug'ilgan kun, bayramlarga, sovg'aga chiroyli uzilarimiz keldi, yangiliklarimiz. Mana onaxonlarimizga besh ko'zli shohona uzilar keldi, razmerlar bor. Kelinchaylarimizga sovg'alarga mana nikoh uzilarimiz bor. Mana razmerlarda har xil uzilar keldi. Narxlari juda qimmat emas, o'rtacha. Mana mana o'zigimiz grammi 1.30, lekin chiroyli narxlar grammi. 715 mingga to'g'ri kelyapti. Mana o'zigimiz yosh kelinlarimizga sovg'aga chiroyli narsa. Mana bu o'zigimiz ham mana kelinlarimizga mo'jallangan. Mana bayramlarga, tug'ilgan kunlarga, sovg'alarga pullari ham unaqa qimmat emas. O'rta narxlarda mana grammi 1.51 gram ekan. Bir 830 ming so'm. Chiroyli ko'zlari fiyonetdi. Chiroyli narsa. Mana shohona uzilarimiz, onaxonlarimizga, yosh katta onaxonlarimizga 5 kishilik chiroyli narsa, razmerimiz mana bunisi 18 yarim ekan, grammi 93. Hech ko'paytirib 500 ming. Mana 2 million 162 ming so'mga to'g'ri kelyapti hozirgi kunda. Kelinglar, ko'ringlar, xarid qilinglar. Hamma razmerlarimiz bor, yangiliklar keldi. Kelib ko'ringlar, xohlagan hozirgi zamonaviy, siz xohlagan narsalar keldi, chiroyli narsalar. Tillalarimiz har xil turlari bor. Mana yosh opa singillarga, onaxonlarga til sepochkalarimiz bor, detskiy zirachalarimiz bor, sepochkalarga kulonchilar bor, brasletlar bor, yosh kelinlarimizga nikoh uzuklarimiz bor, tug'ilgan kun bayramlarga yakka uzuklarimiz bor, kalsolarimiz bor, hamma narsamiz bor, tilla kumushlarimiz bor, 925 proba, zavod turetskiy. Batafsil ma'lumotlar olish uchun kanalimizda telefon raqamlarimiz yozilgan. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroqlarga javob beramiz. Shahrixon shahri, hozirgi kunda Shahrixon shahri bo'ylab dastavkalarimiz bepul. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Zakazlar qabul qilamiz. Zakazlaringiz bo'lsa bemalol aytinglar, yetkazib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' omon bo'linglar.